Gohida inson o'zidan o'zi siqilaveradi, ha? Bo'ladimi sizlarda shunaqa? Ha, nima siqilyapsan? Bilmayman, siqilaveradi, ko'ngli g'ash, ichi qora, bir narsadan siqilayotgandaqa, bir narsadan diqqat bo'layotgandaqa bo'laverasiz. Ana o'shanda quyidagi kalimalarni aytsin deydi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin. Kimni duosi? Yunus alayhissalom duolar. Agar mana shu kalimani aytadigan bo'lsa, Alloh taolo ana shu bandani qiynayotgan har qanaqangi g'amdan qutqaradi Xudo. Chunki bu kalima Yunus alayhissalomni dengizni ostidagi baliqni qonidan quruqlikka olib chiqqan kalimada bu. Fanajaynahu minal g'ammi deb keladigan oyatda. Shu kalimani aytuvdi Yunus deydi Alloh Qur'oni Karimda Yunus alayhissalom. Biz ana shu Yunus alayhissalomga g'am tashvishdan najot berdik deydi. Endi bu kalima Yunus alayhissalomni baliqni qonidan quruqlikka chiqishiga sabab bo'lgan kalima ekan. Avvalo Xudoning rahmati-yu siz bilan meni muammochalarim Yunus alayhissalomning boshiga tushgan muammoni oldida men deydi, kichkinada.